avvalo butun dunyoning g'am tashvishi sizning boshingizga. Endi bu o'zingiz o'ylab ko'ring og'a. Kishi degan bu dunyoga so'ppayib kelib, shalpayib ketaveradimi? Kishi degan bu dunyoga so'ppayib kelib, shalpayib ketaveradimi? Oh, Evrika. Xo'sh, Asqarbek, kelin. Sen uylanmoqchisan? Yo'q, bo'lmasin kishi. Bormi? Yana bir savol. Qani-qani? Og'a, bozorga borib mol olsangiz ham yo'q bu yoqni ko'rib olasiz, to'g'rimi? Albatta. Qiz degan. Qo'rqma, to'g'ri. Bozorga borib mol olsang ham yo'q bu yoqni ko'rib olasan. Topdim. Yo'q. Sen bo'lajak kelinni ko'rib, bilib, yoqtirib, kelin bo'lmoqchisan. Yo'q, to'g'risi, to'g'ri. Qo'yini. Topdi, sen qo'yini. Og'a, yana bir savol. Xo'sh, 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 qani. To'ydan oldin o'sha qizni qanday qilib ko'rsa bo'ladi? Ha, buni sira ham iloji yo'q. Bu nozik masala. To'g'rimi xola? Yo, albatta-da. Men ham shuni aytdim-da. O'ylang, og'a. Shunda. Chuqurroq o'ylash kerak. O'ylang, og'a. O'ylaymiz. O'ylaymiz, o'ylaymiz. Mana, o'ylaymiz. Hop. Xo'sh. Gazlama ham olasan. Ana undan keyin ko'chama ko'cha yurib arshi malalam deb arshin borsa otasan. Xo'jayin. Bir pasim tur. Jahon xola, o'zingiz yaxshilab o'yla. Asqarbegina. Axir xaridorlaringni hammasi ketib yorgan qizlar bo'ladi-ku. Ana shulardan o'zingga yoqqanini chertib-chertib tanlayverasan. Ana undan keyin kelib, kameraga aytsang, o'zim sovchi bo'lib boraman, Asqarbek yini. Kelishdingmi? Yo'q, deng xo'jayin, o'zim boraman, xo'jayin. Kelishdingmi? Yo'q, bo'lmasa gap. Ha?